P2P'ni o'zini o'rganish ko'p vaqt sarflamaydi. Ko'p narsa amaliyotda o'rganiladi. Chunki videolarda ko'rasiz, to'g'ri tushunasiz, boshlang'ich bilimni olasiz, lekin amaliyotda siz pishasiz-da. Mani birinchi savdoni men yonma-yon aka bilan qilyapmiz yonida. Xuddi yosh bolani qo'lidan ushlab yurgizgani kabi, birinchi savdoga kirgan odamni bizlar o'zini yolg'iz qoldirmaymiz. Xuddi shunday siz ham kelasiz, yoningizda turib savdo qilamiz. Xudo xolasa keyin o'zingiz sekin-sekin yurib ketasiz, yiqilib tushmoqchi bo'lsangiz, biz yordam beramiz, suyab qolamiz xudo xolasa. Faqat katta pul bilan birdan savdoga kirib, katta-katta orderlar bilan ishlashga shoshilmasdan, kichikroq pul bilan boshlasangiz, misol uchun 1000 dollar bilan boshlab, keyin sekin-sekin 5, 10, 20 ming dollarga chiqarib olsangiz bo'laveradi. Risk kamda bu ishda. To'g'ri, men misol uchun zo'r katta foyda va'da bermayman, avvalo risk Allohdan. Bozor ertaga nima bo'ladi, bilib bo'lmaydi. So'raydi-da, aka 1000 dollar kuniga qancha topaman deyman. Men qayerdan bilaman qancha topishim? Sen qancha narxdan olding, qancha narxdan sotyapsan sen? To'g'rimi? E bozorda ertangi holat qanday bo'ladi, men bilmayman. A uje aplachinani bosdi. Endi kartani tekshirasiz-da, yangilang. A uje kartangizga mana 734 tushdimi pul? Uje bir necha minutda kartangizga 8 million so'm tushdi. 8 million 604 edi, 30 ming bor edi, 8 million 600 34 bo'ldi. To'ppa-to'g'ri. Pul tushdimi? Demak, endi tasdiqlaymiz aka.